28-fevral kuni Turkiya hukumati muhojirlar oqimini boshqa ushlab turolmasligini e'lon qildi. Ushbu qaror Turkiya prezidenti Erdo'g'on boshchiligida o'tgan tezkor yig'ilishda qabul qilindi. Ushbu xabardan keyin Suriya, Pokiston, Afg'oniston, Eron, Iroq va Afrikaning turli mintaqalaridan bo'lgan qochqinlar Turkiyaning Gretsiya davlati bilan bo'lgan chegaralari tomon harakatlana boshladi. Gretsiya hukumati qochqinlarni mamlakatga o'tkazmaslik uchun o'z chegaralarini yopdi va chegaraga qo'shimcha harbiylar va politsiyachilar hamda zirhli texnikalar joylashtirdi. Gretsiya politsiyasi muhojirlarni chegaradan o'tishlariga qarshilik qilmoqda va ularga qarshi ko'zdan yosh oqizuvchi gaz qo'llashyapti. 1-mart holatiga ko'ra, Turkiya orqali Yevropa tomon yo'lga tushgan qochqinlar soni 76.358 nafarni tashkil etmoqda. Yevropa Ittifoqi davlatlari rahbarlari 2016-yil martida Turkiya bilan migratsiya inqiroziga qarshi kurashish bo'yicha birlikdagi rejani kelishib olishgan. Kelishuvga ko'ra, Turkiya hukumati 6 milliard yevro miqdoridagi moliyaviy yordam evaziga qochqinlarni Yevropaga o'tib ketmasligini ta'minlashni o'z zimmasiga olgan. Lekin prezident Erdo'g'on bir necha bor Yevropa Ittifoqi o'z va'dasini bajarmayotganini aytib, qochqinlarni Yevropaga qo'yib yuborishlik bilan tahdid qilgan edi. 29-fevral kuni Istanbuldagi deputatlar yig'ilishida so'zga chiqqan prezident Erdo'g'on Turkiyaning chegaralarini ochib yuborish qaroriga urg'u berar ekan shunday dedi. Kecha nima qildik? Eshiklarni ochib yubordik. Bugun chegaradan kesib o'tganlar soni 18 mingni tashkil qildi. Ularning soni bugun 25 ming bo'lishi mumkin. Biz bundan keyin ham eshiklarni yopmaymiz. Yevropa Ittifoqi va'dasida turish kerak. Turkiya hukumati muhojirlar orqali Yevropa Ittifoqiga bosim o'tkazib, Yevropadan yanada ko'proq pul undirishini ko'zlayotgani ko'rinib turibdi. Chegarada muhojirlarga Gretsiya politsiyasi tarafidan qilinayotgan qo'pol muomala, sovuq kunlarda ochiq maydonlarda oziq-ovqatsiz qolayotgan muhojirlar taqdirining esa umuman qiymati yo'q. Ha, bugun Islom ummati mana shunday qallob, xiyonatkor musulmon hokimlari sababli xorliklarga duchor bo'lishmoqda. Ey Islom ummati, qachongacha bu xorliklarga rozi bo'lamiz? Qachongacha biz Yevropadan madad kutamiz? Axir azizlik Islomda emasmi?